Кен ва Равон Юллер, Юртнин Генемас, Конгеллер Нинхам, Обод Лигитам Соле. Аслдахам, Шундай Мушкуллер, Осол Лиги, Югефия Чоллер, Куб Холлерда, Юллер Соллерге, Соз Лиги Гебола. Набатикеля Хамас, Самарканд Влотида, Юл Соз Лиги Бора Соле Болиоткен Ишлер, Хусан, Автомобиль Юллер Нинхолет Ниахшилеш, Юл Транспорт Инфрацилмасена, Равож Лентереш, Улерна Тамарлеш, Боча Бельгиленген, Дасулернин, Худуттеге и Джиросиге Бахшленген. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, viloyatda jami 16319 kilometr avtomobil yo'llari mavjud bo'lib, uning 12222 kilometri ichki xo'jaliklar aro hamda 4097 kilometri umum foydalanuvdagi avtomobil yo'llarini tashkil etadi. Yo'lsozlar tomonidan birgina 2019-yilda viloyat hududidan o'tuvchi avtomobil yo'llarining 1270 kilometrida 704,5 milliard so'mlik qurilish ta'mirlash, jihozlash ishlari amalga oshirildi. Viloyatda qilinayotgan yirik qurilish ta'mirlash ishlaridan biri 4R45 avtomobil yo'lining Samarqand aylanma halqa yo'lda olib borilayotgan rekonstruksiya ishlari hisoblanadi. Umumiy uzunligi 33 kilometr bo'lgan mazkur yo'l qurilishi Newtech Samarqand korxonasi yo'lsozlari tomonidan amalga oshirilmoqda. Samarqand aylanma yo'li Buxorodan kelayotganda, Qashqadaryodan kelayotganda, qolaversa Toshkentdan kelayotganda mana shu aylanma yo'l orqali shaharga kirmay turib transport harakatini yengillashtirib, qolaversa harakat xavfsizligini ta'minlab turib, mana shu yerda shu ishlar boshlangan. Hozirgi kunda mana bizlar birinchi etapni tugatdik. Mutaxassislarning aytishicha, mazkur yo'lda rekonstruksiya ishlari nihoyasiga yetkazilib, to'liq foydalanishga topshirilgach, respublikamizning turli hududlaridan kelayotgan avtotransport vositalari aylanma halqa yo'li orqali o'z manzillari tomon hech qanday tirbandliklarsiz, xavfsiz harakatlanishi imkoniyati yaratiladi. Bu bilan esa Samarqand shahridagi tirbandliklarning ham oldi olinadi. Yo'lsozlar tomonidan viloyatda belgilangan dasturlar asosida ko'priklar, yo'l o'tkazgichlar qurilishi ishlari ham jadal olib borilmoqda. Payariq tumanidagi Imom Buxoriy majmuasiga olib boruvchi yo'lda 44 metrga 22 metr hajmda qurilayotgan ko'prik ushbu hududda avtomobil qatnovini ravonlashuviga, shuningdek piyodalarning ham xavfsiz harakatlanishiga xizmat qiladi. Ko'prik bitgandan keyin shu ziyoratchilarga, sayyohlarga bemalol o'tib qaytishiga imkoniyatlar ochilyapti-da.